Bilasizlar, hozir ham karantin bir davrda turibmiz. Alhamdulillah bizning yurtimizda u qadar jiddiylashib ketgan bo'lmasa-da, bo'lmasin, boshqa yurtlarda jiddiylashib ketgan. Lekin kelinglar, bu yilgi iftorliklarimizni qisqa-qisqa qilaylik, agar imkon bo'lsa uyda 20-30 kishilik. Yo'q, meni pulim ko'p, dunyom bor, ko'proq odamga iftorlik qilib bermoqchiman, ko'proq odamni savobini olmoqchiman degan sahovat peshalarga biz iltimosimiz va taklifimiz shuki, mahalla qarindosh urug'laringizdan izlang. Faqir miskinlarni izlang. Ana o'shalarning uyiga bozorlik qilib iftor ro'zg'orlarini olib bering. Shart emas u siz bizni qo'lingizdan yetaklash. Boring o'sha mashinangizga soling. Xolang 100 kishiga, xolang 1000 kishiga tarqating. Uni bir kunda tarqatish ham shart emas. Ramazon ichida tarqating. Denki sizlarni chaqira olmadim xonadonimga. Dengda ro'zg'orlik qilib bering. Siz agar u xonadondan bir insonni iftorga chaqirsangiz, bir insonni savobini olasiz. Lekin tasavvur qiling, agar xonadoniga siz xurmomidi, suvmidi, yeydigan oziq-ovqatmidi, ro'zg'orlikmidi olib borib bersangiz, shu xonadonda necha kishi roza tutsa, hammasiga berilgan savob hargiz kamaytirilmagan holatda sizga beriladi. Shuni men iltimos qilmoqchi edim, o'rni kelgani uchun. Hali zamonlar keladi, uyimizga, xonadonlarimizga chaqirib iftorlik qilib berish ham. Lekin bugun shu narsa bo'lganligi uchun biroz o'zimizni tiyib, bu ma'nodagi, aslida boshqa vaqtda ham qilishimiz kerak bo'lgan holat, uylariga olib borib berib, iftor vaqtida haqqimga bir duo qiling degan sahovatni qilsak, inshaalloh Alloh taolo ajrimizni ko'paytirib beradi. Mana biz namuna sifatida yetdik, homiylarni jalb qilgan holatda 2000 ta xonadonning uyiga 200 ming so'mlik taxminan oziq-ovqat kiryapti. Ro'zg'or kiryapti. Mayli uni bir hafta yer, 10 kun yer, lekin har holda og'irni yengil qilish. O'sha sahovat peshalarini Alloh taolo ehsonlarini qabul qilsin. Ular aytayaptiki, aynan Ramazondan oldin beraylik. Ramazonni birinchi kunlardan qiydalmasdan faqir miskinlarga beryapmiz. Shular haqqimizga duo qilsin degan bir maqsadni qilyapti. O'ylaymanki, inshaalloh sizlar ham biz ham juda katta bir rejalarni niyat qilganmiz. Ramazonni ichida minglab xonadonlarga ro'zg'orlar berish bilan ularni bir duolarini olish maqsadimiz bor.